ana endi ba'zilar halol kasb qiladilar ho'p lekin dunyo ularni ollohning haqqini ado qilishdan to'sib qo'yadi ana namozga boraman ana ro'za tutaman ana qilaman mana qilaman harakatini shu qilaveradi qilaveradi lekin ollohning haqqini unutib qo'yadi faqat dunyo bilan mashg'ul bo'lib qoladi uni borlig'i shu dunyo bo'lib qoladi mol bo'lib qoladi ollohni esdan chiqaradi xudo taolo kalomida kimki oxirat ekinini savobini istar ekan biz unga ekinini hosilni ziyoda qilamiz kimki dunyo ekinini istar ekan biz unga o'shandan beramiz lekin uning uchun oxiratda nasiba qolmaydi qarang mana dunyoni istab oxiratni unutib qo'ygan odamga dunyoni beramiz deyapti harakatiga yarasha lekin oxiratda nasiba yo'q bunday mehnat kimga kerak bunday mehnat kimga kerak bu dunyoda yesa ichsa kamu ko'zsiz yashab o'tib ketsayu oxiratda azobga tutilsa nasiba bo'lmay tursa oxiratda bunday dunyo kimga kerak shuning uchun moli dunyo topgan paytda xudo berib turibdi xudo berib turgan paytda ollohning tanish bu rahmati bo'ladi xudo dunyoni mansabni obro'ni rizqni kengaytirib turgan paytda bu bandaga xudoni rahmati bo'ladi mana shu rahmatni olib turgan paytda u rahmatni berayotgan zotni tanish kerak endi shu rahmatni olib turgan banda ollohni tanimasa xudo rahmatini shunday musibatga almashtirib qo'yadi qani ozgina musibat peshona qars etib devorga uriladi yo bir narsa bo'ladi nimadir bo'ladida musibat yetgandan keyin ko'z shuni ochiladida ollohni taniy boshlaydi odam musibat ham rahmat qarang nega musibat ham rahmatki dori achchiq bo'ladi lekin u dori tanasiga nima qiladi foyda beradi shifo beradi to'g'rimi banda ham musibat keladi u achchiq u og'ir lekin Alloh berdi nima uchun robbisini tanishi uchun dunyo va oxiratini saodatli qilish uchun shu musibatni bei shunda ham xudoni tanisa u Allohning yana rahmatiga sazovor bo'ldi musibat ham rahmat ammo uchinchisi bo'lmasligi kerak xudoni rahmati kelib turganda ham tanimasa xudoni musibati kelib turganda ham tanimasa unda qachon taniydi undan xudo saqlasin robbisini tanimay o'tib ketishdan xudoni o'zi asrasin ko'p odam xudo rahmat berib turgan paytda yo'lini yo'qotib qo'yadi xudoni tanimaydi bilgan ishini qilib oladi kayfi safo ayshisat hammasini o'tadi etib devorga boshi urilsa ko'zi boshday ochilib ayrim odamlar darrov o'zini yurishtiradi arog'ini tashlaydi qachon bir marta moshinani urib maydalab zo'rg'a joni omon qolsa aroqni tashlaydi tashaydi haromxo'rlikni tashlaydi qachon shu bilan qo'lga tushib bir balo bo'lib qolsa yo ikkinchi porani oldiga bormayman deb qoladi ungacha shirin bo'lib turuvdi endi zinokorlikni tashlaydi qachon xudo bir balo berib qolsada tashlaydi musibat keldi boshiga xudoni tanishni boshladi musibat ham rahmat a e shuni a shu kelmasdan oldin xudoni rahmati kelib turgan paytda tanisa bo'lmasmidi yo'q musibat ham davo gohida unga noshukur bo'lmaslik kerak